Assalomu alaykum mijozlarimiz. Bugungi manzil Farg'ona shahar Chikalatda bo'lyapti. Mo'ljal Murvat uyini oldida 2,5 sotik 4 xona oshxona uyimiz sotilyapti akalar. Uyni bitta ko'ramiz. Aka, mabodo yoqsa, bitta sizdan xizmat mandan abdush. Akalar, uy vashi arzon aka. 2 xonali kvartira puliga uyni shuni berib yuboramiz. Aka, uyni ko'ramiz, keyin aktiv bo'lsa telefon qilamiz. Pastda nomer, maniki telefon qilsangiz, albatta baraka qilib yuboramiz. Yengil. Kiramiz. Darvozaxona tagi burchakka devorlar travertin deb dekor bilasiz. 2,5 sotik uy sotilyapti. Mehmonxona. Mehmonxonamiz holati yaxshi, devorlar bo'y, kamin pechkamiz bor. Yotoqxona. Oshxonamiz holati yaxshi. Sel, suv, gaz bor. Xona, xona, oshxona. Buni bitta xona mana. Remontlari yaxshi, juda ham zo'r. Yotoqxona. Podval bor. Огород bor, kalitkasi bor. Hammom. Hojatxona. Hurmatli fuqarolar, Farg'ona shahar Chkalta bo'lyapti. 2,5 sotik 4 xona uyim sotilyapti. Akalar narxini 52 ming dollar ozmos kam bor akalar. Qo'llab quvvatlab bitta like sizdan xizmatimni abdusha.